Assalomu alaykum hammaga. Uzoq yaqindan ko'rib turgan birodar, yaqin azizlarga, Xudo xolasa, mana Bilolxon qo'y fermasidan, Xudo xolasa, ishlarimizni boshlab olganmiz. Qo'ylarimizni video syomkasini ko'ryapmiz. Bilolxon qo'y fermasiga obuna bo'lib qo'ysangiz, Xudo xolasa, bundan buyog'iga ish faoliyatimizni boshladik. Bu yerda 30 bosh Qirg'iziston Bishkek shahridan kelgan yaxshi qo'zi qo'chqorlarimiz bor. Ma'lumotini berib o'tib ketamiz. Xudo xolasa, tan joni sog'ligi, bir hafta yeb ichmoqliga, sinoviga, Xudo xolasa, biza kafolatini beramiz. O'limiga emas, lekin yeb ichishiga, Xudo xolasa, boshma boshqa qilib berishga harakat qilamiz. Iloyim unaqa bo'lmasin, sinovdan chiqdi. Qo'ylarimiz ma'lumotlari, yosh oliylari 6-7 oyga qarab ketyapti. Xudo xolasa, qo'ylarimiz hammasi yirik, katta narsalar. Yerdan balandligi hammasi 80 plus qo'ylarimiz. Qo'ylar juda chiroyli. Ikki yashari singari, Xudo xolasa, yegan yemini uxlaydigan qo'ylar. Hammasini badallari yaxshi. Qo'ylar hammasi широкий narsalar, Xudo xolasa. Videoda qanaqa ko'rinyapti, lekin живой real hayotda, Xudo xolasa, o'ta chiroyli. Borganda, Alloh nasib qilsa, ko'rasiz. Qo'ylar hammasi zo'r narsalar. Manzilimiz Namangan shaharida. Доставка xizmatlarini O'zbekiston bo'ylab, Xudo xolasa, kelishilgan holatda qilib beramiz. Telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Bilolxon qo'y fermasiga obuna bo'lib, подписка bosib qo'ysangiz, Xudo xolasa, yangi yangi chiqadigan videodan chiqarishga, Xudo xolasa, hammasini birinchidan ko'rishga muyassar bo'lasiz. Qo'ylarimiz hozir bundan keyin yana, Xudo xolasa, partiyalari bor. Ularni ham, Xudo xolasa, yo ulab ketamiz yoki alohida chiqazib ketamiz. Bilolxon fermasi deb, Xudo xolasa, yozsangiz, Xudo xolasa, hammasi chiqib keladi. Bugun hafta kunimizga juma. Xudo xolasa, 14 noyabr kunidagi video syomkani ko'ryapsiz. Qaysi paytda ko'rishingizdan qat'iy nazar, Xudo xolasa, aloqaga chiqsangiz, hamma vaqt qo'ylarimiz bor. Qo'chqor sog'liq desangiz, unga qarab turib, Xudo xolasa, olib kelib berishga harakat qilamiz. Qirg'izistondan прямой, Xudo xolasa, o'zimiz olib kelib ekanmiz. Qo'ylarni, Xudo xolasa, tan joni sog'ligi o'ta zo'r, go'zal. Maqtasa arziydigan qo'ylarimiz, Xudo xolasa. Qo'ylar hammasi yurib turgan. Haydang. Jonivorlar juda chiroyli, go'zal narsalar ekan hammasi. Jonivor qarang. Pullari ham, Xudo xolasa, narx navolari ham hamma tomonlama o'ta zo'r, Xudo xolasa. Telefonga aloqaga chiqsangiz, Xudo xolasa, narx navolarni, Xudo xolasa, оптом ga kelishilgan holatda qilib beramiz. Yakka dukkaga o'ziga qarab, kattaroq, kichikroq holatiga qarab turib narx navosini chiqarib beramiz. Xudo xolasa, aloqaga chiqing, Xudo xolasa, yetkazdirib berishga доставка xizmatlarimiz bemalol, Xudo xolasa, bir kun, 2 kun nari berisi bilan, Xudo xolasa, uyingizga yetib boradi. Оптом olsangiz, Xudo xolasa, bugunni ishida bitsangiz, bugunoq, Xudo xolasa, yo'lga chiqarishga harakat qilamiz. Bilolxon qo'y fermasiga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmas. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Videomizni, Xudo xolasa, biz shu yerda tugatamiz.